Mana gap isboti bilan, konkret savdoda gap isboti bilan, Xudoga shukr, rahmat. Mijozga yoqdi. Vodiylik mijozga yuboruvdik qassob modeldan, mana videosi. Ko'ring. Agar qo'lingiz bo'sh bo'lsa, bitta like bo'lsa xursand bo'lamiz. Rahmat. Aka, mana xudo xohlasa yaxshi qilib o'rnatib oldik холодильник ingizni. Keldi, zo'r. Ishlashlari zo'r ekan mana. Go'shtlarimizni mana terib oldik mana. Gap yo'q, haqiqatda zo'r ekan холодильник ingiz. Sizga rahmat aka. Kam bo'lmang. Mana kechagi go'shtlarimiz mana shular zo'r turibdi, mana shunaqa tiniq. Вот, ketdi. Mana shu qassob model. Buni yaxshi tomoni, boshqalarnikidan yaxshi tomoni, pult управления ikkita. Minus 20 dan plus 10 gacha o'zi qo'ygan gradusni ushlab beradi. Mana yarmigacha, yarmi bu yoq, yarmi bu yoq. Ikkita temperatura. Keyin yana boshqa anaqalardan yaxshi tomoni qalinligi 1 metr. Shuni hisobini oling. Mana u ko'taradi 1 tonnagacha. Mana bu po'lat. Mana oyoqlariga to'g'ri po'lat. Buni ancha munchaga sindira olmaysiz. Shunisi yaxshi. Ancha munchaga sinmaydi. Motor ikkita, energiya tejamkor aqlli motor turibdi. Ikkita alohida vilka, mana ikkita alohida vilka. Mana 243 kilo, o'zi ham juda og'ir. 243 kilo, chunki mana shumkasini ko'ryapsizmi? Mana. Boshqalarni ursangiz to'kkilaydi ichi bo'shligidan, o'sha ichi bo'shligini hisobiga ma'lum bir anavi muzlab, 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 muzlab reaksiyaga kirishadi, keyin hid chiqishni boshlaydi. Bu unaqa emas. Bu haqiqiy Xitoy zavodi, shumkasi ham o'sha zavodda qilingan. Mana ikkita aqlli motor turibdi mana. Mana. Ikkita aqlli motor, ko'rinishi ham bahaybat. Bo'yi 225, eniga 2 metr, qalinligi 1 metr.